Imkoniyat. Ruhiyat shakllandi so'nggi yillarda jamoada. Qaytish, kambeklar ko'p bo'ldi. Hozir endi yana ichkariga pas bo'ladi. Mana shu yerda to'p. Gol, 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 do'stlar. Hozir aytayotgandim, qaytish ko'p bo'ldi deb. Mana shunday. Mana shunday. Urgan goldan bo'ldi lekin boru. Abbos, Abbos, Abbos. 1-2 tez javob berdik. Otangga balla Abbos. Ichkarida shunaqa xaos vujudga keltirish kerak. Imkoniyat. Ruhiyat shakllandi so'nggi yillarda jamoada. Qaytish, kambeklar ko'p bo'ldi. Hozir endi yana ichkariga pas bo'ladi. Mana shu yerda to'p. Gol, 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 do'stlar. Hozir aytayotgandim, qaytish ko'p bo'ldi deb. Mana shunday. Mana shunday. Urgan goldan bo'ldi lekin boru. Abbos, Abbos, Abbos. 1-2 tez javob berdik. Otangga balla Abbos. Ichkarida shunaqa xaos vujudga keltirish kerak.